Mana ko'chalar baland-past ekan. Assalomu alaykum. Bizlarni kuzatib borayotgan aka-ukalar, hurmatli Islom Usta kanali obunachilari. Bugungi manzilimiz Andijon shaharga olib kelib o'rnashtirdik. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilinglar. Ikki qavatli darvozamizni juda ham chiroyli narxlarda olib kelib o'rnatib berdik. Bu darvozamizni razmeri eniga 3,20 bo'ldi, bo'yiga 3,65, 1 kvadrat metri 1 million, atiga 1 million, aka-ukalar. Ikki qavatli darvozamizni aksiya narxlarida 1 million tayyorlab beryapmiz. Ko'rib turibsizlar, ko'rinishiga bitta baho berib, Xudo xohlasa chiroyli chiqqan bo'lsa, kommentariyaga chiroyli chiqibdi deb yozib qoldirib qo'yinglar. Eshigimiz chap qo'lda chekkada ochiladi. Xudo xohlasa лист larimiz 1,8lik bo'ldi. 1,8 ikkilikdan tayyorlab beryapmiz. Orqadagi лист lari ikkilik, yuzidagi cho'tir лист lari mana. Стойка larimiz 10ga 5 швеллер bo'lgan, ikki yoni, tagi, eng tepasi 50 santimetr joyi ochilmaydigan фрамуга bo'ldi. Juda ham chiroyli chiqdi, Xudo xohlasa darvozamiz. Hamisha yaxshi kunlarga xizmat qilsin egalariga. Xo'p, краска larimizga ham bexijolat, краска larimiz ham mana, choklarimizga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Juda ham chiroyli chiqqan, mana tekis bo'lib, silliq bo'lib, germetiklar tortib qilingan, aka-ukalar. Xudo xohlasa bexijolat tayyorlab beramiz. Choklarni ham yopib berganmiz. Ko'rinishini qaranglar darvozani, Xudo xohlasa Andijon shahar. Menimcha bu yer eski shahar bo'lsa kerak. Darvozamiz razmerini aytib o'tdim, materiallari ikki yoni tagi швеллер, profillari 6ga 4, 1,5 qalinlikda, o'rtasiga cho'tir лист, yirg'oq лист dan qoplab berganmiz. Orqasidagi asosiy лист i ikkilik bo'lgan. Orqa qismini ko'rsatib qo'yaman. Замок imiz где-то 80 santimetr ochiladi. Mana orqadan yopilishlari. Yopilishlarini qaranglar, juda ham чёткий. Darvozamiz точный уровень ga o'rnashdi mana. Ozgina shabada kelyapti. Mana holatlari. Ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli chiqdi. Orqasi ham. Orqalari har doimdek центр замок. Aka ukalar, darvozamizni 1 kvadrat metri 950 ming so'm, 1 million tayyorlab beryapmiz. Xudo xohlasa aloqaga chiqinglar, sizlarga ham xuddi shunday qilib, chiroyli qilib, darvoza qilib o'rnatib, sizlarni duolaringni olaylik. Obunachilar bitta like bosasizlar. Xudo xohlasa materialni tushuntirib o'tdim, manzilimizni aytdik. Bugun ikkita darvoza olib kelganmiz. Yana bitta darvozamiz Xudo xohlasa. Xo'p, Jahon bozorida yonrog'iga olib boramiz Xudo xohlasa. Bitta like tugmasini bosib, chiroyli chiqqan bo'lsa chiroyli deb qo'yasizlar, aka ukalar. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Voha tomonlarga kelishilgan holda tayyorlab beramiz.